harakatlanish yo'l harakat qoidalarida taqiqlangan, to'g'rimi? Bilasizmi? Nima sababdan unda harakatlandi? Qo'shilib qoldim-da, komandir. Bu holat boshqa takrorlanmaydi degan umiddamiz. Men bilmagan holda qo'shilib qopman. Bu qoida buzarlik ekan, bundan keyin bu narsa hech qachon takrorlanmaydi. Birovni bolasini o'ldirib olsin, o'ladi, opa. Buruq-buruq harakatlangan uchun sizga nisbatan elektron tarzda ma'lum bayonnomalar rasmiylashtirildi. Qolgan haydovchilarga, shaxslarga nima tilaymiz? Bu holatni yana boshqa qaytarasiz. Bu holat qaytarilmasligi uchun boshqa haydovchilarga takrorlanmaydimi? Hozir sizga nisbatan elektron tarzda ma'lum bayonnoma rasmiylashtirilishini tushuntirib o'tdim-a? Qoida buzarligingizda siz mana nima sababdan buruq bo'lib harakatlandingiz? Yana o'sha sababni boshqa qaytarilasiz? Boshqa qaytarilmaydi. Qilgan ishingizdan pushaymonmisiz? Pushaymonman. Sizga nisbatan mana elektron tarzda ma'mur bayonnomani rasmiylashtiramiz.